balkim mashinaga o'tirganimga 10 soat bo'lyapti. Toshkentga qachon kelamiz? Jiyanim yetib keldik. Mana sariq pishak meni ham allab olib keldi. Dadajon yuring Toshkentga yetaman, menamsingiz Elora xolamnikka yetaman dedi. 7 soat yurdik, to'g'rimi? Elora xolasini 3 soatdan beri qidiramiz. Mana bitta tupikdan 3 soatdan beri o'tyapmiz. Dada, Toshkentdan o'zgaryapti. Ha? Shivanga o'ray. Menga qara, o'sha paytda aytdim senga Toshkentdan uy olaylik deb. Qayda olasan? Birinchidan qimmat, ikkinchidan uzoq. Tushda pastga. Birodarlar oilaviy masalalar gaplashmaydi, tush. Menga qarang, o'lim. Toshkentga shunday kirib kelishingiz bilan ipodromdan 15 minutlik yo'l. Yangi hayot Texnoparkning ro'parasida O'sh shahar qurilish invest kompaniyasi yangi loyiha quryapti. 90 million so'm boshlang'ich to'lovingiz bo'lsa, o'lim, erta 4-5 oydan keyin sizga tayyor ta'mirlangan uylarni topshiradi. Birovga muttahamam bo'lmaysiz. Shunday Toshkentga keldingiz, 15 minutda uydasiz. Tez qishloqqa hayda mol qo'ylarni sotingda pulni olib ket, jonli navbatga yozdiring balam. Dada, tezroq shoshilasiz, bo'lmasa uysiz qolamiz, davay. Qayerga shoshyapsizlar? U jonli navbatda qatnashish uchun ham hech bo'lmaganda 1 kun oldin navbatga yozilish kerak-ku. Shartnomani olganingizdan keyin 10 kun vaqtingiz bo'ladi to'lov qilishga. Keyin qo'yni sotasizmi, molni sotasizmi? Men Toshkentga yetkazsanglar bo'ldi. Jiyan, Toshkentdamiz o'zi.